Mana yaxshi kunlarga ham yetib keldik. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Tanirovka haqida yangilik bo'lganini eshitdinglar. Mana shu yangilik haqida biz blogerlarning fikrini bilmoqchimiz. Zafar Solijonov, Xurshid Aliyev, Nurbek Aliyev. Zafar Solijonov, hozir yozib olyapman videoga. Mana bugun juda katta yangilik bo'ldi. Tanirovka masalasi, shu haqida ikki og'iz fikringizni bilay. Qanday bu qaysi tomondan quyosh chiqdi endi? Rakursga? Farqi yo'q. Endi men pozitsiyamni bildirdim kanalda. Aha. Ya, birinchidan jarimalar tushirish kerak. Hozirgi jarima, misol uchun stretch yurgandan ko'ra jarima katta. Stretchga yursangiz, jarima misol uchun 2 million bo'lsa, tanirovka qoidasini buzadigan bo'lsangiz, 8-10 millionda misol uchun. Taqriban aytaman. Bu birinchisi. Ikkinchisi, xalq kutgan narsa, biz o'zbek xalq kutgan narsa bu emas. Kim 2,5 million so'm bo'lishi emas. O'zi nominal 2022-yilda birinchi choraqda hisobotga ko'ra nominal o'rtacha ish haqi 3 million 400 ming tashkil qiladi. Tanirovkasi 2,5 million. Faqat mantiq to'g'ri keladi-da. Bu birinchidan. Ikkinchidan haq tutgan tanirovka nimasi? Bepul bo'lishi yoki hamma qo'lni tanirovka qilinishi bir minimalka qilinishi arzonroq, a? Qanaqa? Bu libo'y joyda gapimga javob beraman. So'rovnoma ham qilishimiz mumkin. Xalqimiz bepul bo'lishini kutgan. Keyin men ham bitta narsa aytsam, Nurbek Aliyev, Nurbek Aliyev. Tanirovkani bo'lishi bepul qilib qo'yib turib, labo'y anakka tanirovka qilib olganlarni 100 yilga qamoq beradi, mayli. Men bunga roziman. Labo'yga ham tanirovka qilib olsa kimdir beton. Uni 100 yilga qamoq, shtrafan solmaydi, 100 yilga qamaydi. O'zi kerakmi o'sha labo'yga qilish? Nima uchun qilishadi o'zi? Nima uchun? Bo'l, bo'l. Haligi narsa ham bor. Bizda qonun chiqqan. Arkasiga bir nimalar yopishtiradi, kurtoylarga qarshi qonun. Aynilarga kurtoy yozildi. O'sha qonunni ham ishlatish kerak, birodarlar. Xursaliyev nima deydi? Endi bitta boshqa taklif bor. Bu yilgi tanirovka to'lab qo'yganlarni pulini razisasini qaytarish masalasini o'ylab chiqdim. Ana o'z manfaatlarimdan. Men bitta yaxshi maqol borki, azaga borgan xotin o'zining dardini aytib yig'laydi. Lekin baribir neftiga. Mana Nodir aka nima deysiz mana tanirovka masalasiga, mana sal bo'lsa ham yengillashibdi. Nodir Shamsiddin. Nima o'zi yo'q bo'lish kerak u narsa. Yevropada havo salqinda tanirovka pul to'lamaydi. Bizda biladi. Havo issiq pul to'laydi. 50 gradus bo'lib ketsa ham. Men yana bitta narsa aytmoqchi edim. Misol uchun mana biz kambag'allarni misol uchun haligi tanirovkaga xo'p ruxsat tekin ham bo'lsin. Konditsioner yo'q bo'lishi mumkin ba'zi mashinalarda. Konditsioner yo'q bo'lsa, konditsionerni ochib yuramiz, tanirovka bo'lsa ham. Qanday bizga nima profit undan? Masalan, konditsioneri yo'q mashinalarga. O'shaning uchun men so'rab qolam, davlat har bitta mashinaga tekin konditsioner o'rnatdi. Meni masalam tushunarli bo'ldi. Ha, tushunarli. Chunki baribirchi bu yilda o'zida juda ko'p to'lov qilganlar bor-da. Ha. Baribir ular o'shalarning dardini. Kim bo'lgani yo'q. Shep, ular sabrsizligini namoyish qilib qo'ydi. Yo, bunda ham bir hikmat. Ular. Adolat. Ular adolatga ishonish kerak edi baribir. Zohid aka nima deydilar, Zohid aka? Tanirovka haqida ikki og'iz. Shuncha yaxshi fikrlar bo'ldi, biz qo'shilamiz. Faqat qo'shilar ekansiz. Sog'lom turmush tarzi tarafdor. Nasabchi. Nima uchun shunday deyapti, aytaymi? Zohid aka ham ertalab ishga keladi, keyin yarim kechasi chiqadi, bilmaydi. Kerak emas. O'zi tanirovkar xonadaman. Bu yo'q issiq ekan. Boy elchixonaga borib keldim, shunday issiq ekan. Boshqa payt. Birinchi marta biz o'tiramiz, ha. O'ylaydi, bizga o'xshab mana piyoda yurmaydi, ko'chada. Kundalik narsa asl odamlar. Piyoda yuramiz. Tanirovka shaxsiy mulk, avtomashina. Mantiqsiz. Pulni xohlasangiz, o't qo'yib yoqib yuborishingiz mumkin-da. Mana Yandex chaqirasiz-ku shu yer. Ha. Yandex chaqirganda anu qor oynasi bo'lsa qimmatroq turar ekan-da. Endi biz arzonini qidirib topamiz-da, qor oynasi yo'g'ini. Yana bitta narsa. Hammasi bir xil bo'lsa deyman-da. Yana bitta narsa bor-da. Nimadir qo'yishda, nimadir belgilashda anasi bunday masala. Xalq uchun standart qo'yishda doim asos ko'rsatiladi. Misol uchun gaz xalqqa sotishingizda, umuman nima qilishingizda asos ko'r. Qazib olishga necha pul nima pul ketdi? Tan narxi degan narsa. Uni ishlab chiqishga qancha, haqiqiy yetkazib berish qanchaga tushadi? Qo'yib turib o'zini foydasi nima qiladi? Tanirovka nimaga bo'ladi? Ya o'zi sarflaydi yonida yana. Qayerdan kelib chiqqan? Qayerdan kelib chiqqan? Havo. Nima uchun shuncha? Bular hozir tanirovka nimadir qora oynadi deb gapiryapti. Men xudo xolisi mashina olsam qo'ymaydi. Oynasiz tanirovkasiz yurishga roziman. Ha, oynasiz ham.
Şunaqa odamlar. Aka özü bor, mutasaddilar tanirovkani pulini qaydan kelib chiqqanini tushuntirish berish kerak-da. Ekologiyadan kelib chiqqanmi, o shuncha selofan deb ertaga utilizatsiya qilish uchun kelib chiqqanmi yoki qayergadir qanaqadir byudjetga pul ketadimi, shularni ko'rsatib berish kerak-da. Yo'q, lobizm bormi o'rtada? Lobizm borligi aniq. Hozir qayerga? Lobizm borligi aniq. Baklashgan zarar ko'proq. Ku, tanirovka mana qora ana sarafan. Yo, tanirovkada yursa jinoyatchi bo'lar ekan. Musim aka, mana hozir krugovoy tanirovka 2 million 2 yarim million bo'lib qolyapti. Men baribir oldi tomonni tanirovka qilmayman. Men bunda umuman mantiq ko'rmayman. Bu prosta pont deb o'ylayman. I obzorga ham xalaq beradi. Obzorga xalaq bermaydigan amerikaliklar juda ham qimmat. O'shaning uchun men imkonim bo'lsa ham qilmayman buni, chunki sizga o'zingiz. Qaysi nimasi? Rahmat fikrlar uchun. O'sha men bo'lib ketmasin, lekin bo'lsa o'zi yaxshi.